Jim. Qimirlamay tur. Ha, Hasan Husanlar. Tushib ketadi bizga bo'ling. Kelinglar, Hasan Husanlar. Ana yoqda chigirtkalar, ana yoqda, ana. Tangada. Qani, qaranglar. Ha, turib shuncha qilmaydi. Kumush. Uy. Ana tog'lar emas, bu adirlar. Tog'lar emas, bu adirlar. Bu quyosh bo'lib o'zim ko'rinib ketyapman. Ha, bo'ldi. Ha, ke. Keling aya, bering. Chig'ittani deydi, chig'itta. Ana chig'ittalar, ana chig'ittalar deydi. Chig'itkalar deydi. Olyaptim Dilfuza opa siznikiman. Mana nap bir dugonam bor mani nappi guli shaqqi. Shaqqi guli nappi deyman. Mana moshin tushib kelyapti, yo'lda emasmiz? Mana to'pollar yo'lini. Ha, tushiraverashdimami? Yo'q, bo'lib qoldi-ku, bitta boshim kelaveradi. Ha, shu. Qo'llar ko'taringlar. Qarangizlar. O'zing ham tushdi. Keyin tushirasan. Yo'q, tushiraveringlar. Men tushdim-ku boya, o'zlaring men oldilaringiz, ikkovlaringiz ham. Bo'ldimi? Moshin yoqqa o'tib ketyapkan, yo'q? Ana qaytimda yo'lida tushib kelyapti. Chigirtkalar kirib qolmaydimi? Voy, ishtoncha kirib qoladi. Chigirtkaman, Chigirtkalar. Chig'itta deydi mana u. Kumush nima bor ekan? Kumush nima bor Nima bor ekan? ekan, kumush? Chig'itta, voy yurishim ko'rsinda. Shuni eplab gapirgani qaranglar. Cho'p, cho'p akalarning oldiga bor. Moshinni ichida chuvlash qilmakan, big'illash. Zangori ekan. Zangori chigirtka ekan. Mana men ishlayapman. Ay! Hasan Husanlar ishlalmaydi. Ana ishladi bu ya. Faqat tepdida. Ana yo'l bor nari. Ha. Yo'l bo'lmasa mana alada yo'l bor, olinglar. Qochinglar, yo'lda kelyapti mashina. Bu yoqqa o'tinglar, aya. Mana moshinni oldiga turaylik, moshinni oldiga yur. Mana moshin, moshin. Ha, bo'ldi, ketaveramiz. Bunday o'tib ketaveramiz. Ha, mayli.